insonda haybat bo'ladi. Ba'zi insonlarda, ayniqsa erkak kishida haybat bo'ladi va ayol kishida bo'lmaydi. Erkak kishida haybat bo'ladi. Qayerda bo'lsa ham o'zi birinchi qoidasi yolg'on gapirmasa va va'dasini ustidan chiqsa. O'sha yolg'on gapirmagan odamni va va'dasini ustida yurgan odamda haybati oshib boraveradi. Yolg'onchi odamni, qasamxo'r odamni umuman haybati bo'lmaydi. Va insonda haybati ibodatman bo'ladi, hurmatli jamoat. Qancha erkak kishi ibodatda yaxshi bo'lsa, ayolini yanada bu kishining haybati baland bo'ladi. Erkak kishiga esdan chiqarmaylik. Haybat juda muhim. Erkak kishining haybati bo'lishi kerak. Ammo haybat degani bir inson qovog'ini solib qo'ysa, baland ovozda gapirib qo'ysa, yo qo'rqitib qo'ysa haybat bo'ladi degan so'z emas. Aytadiki, avval deydi, bir insonda haybati ketganda avval uni obro'si ketadi, so'ngra haybat ketadi deydi. Ammo bizning haybatimiz qanday bo'ladi desa, to'g'ri so'zlikda, omonatda va ibodatda bo'ladi. Ibodatda yurgan inson haybatli bo'lib hisoblanadi.